Mana novcha akalarimiz, xudo xolasa tandirimiz tayyorligi ham bo'ldi. Tayyorlik qilishib qo'ygan ekan. O'choqni katta qilishib yuboribdi. O'choqni kichraytirdik hozir. Kichraytirib, xudo xolasa tandirimiz yotqizgan tayyor bo'ldi akalar. Xudo xolasa. O'choqni kichraytirib urib, turpoq tashladik. Yotqizgani tayyor bo'ldi xudo xolasa. Abdumalik tandirlari. Shu O'zbekiston bo'yicha hamma Navoiy borki, Abdumalik tanishadi, bilishadi. Biz hozir chiqqan tandirchi emasmiz. Biz ota-bobomiz shu Navoiy tandir, shu tandir bilan shug'ullanadi xudo xolasa. Nomer adillardan amakimlar ham, shu dadam ham, otam ham, hamma amakimlar nomer adil Navoiy tandirchi. Bizni O'zbekiston bo'yicha hamma taniydi. Abdumalik desa, Nurullo amakimlar hammasini bilishadi. Xudo xolasa nomerlarimiz 93 820 15 15 2025 4 aprelda xudo xolasa Farg'onadamiz. Aloqadamiz. Telefon qo'yasizlar, tandirlarimiz mana. Tandirimiz kelgan xudo xolasa. Aloqadamiz, telefon.